Yeni davr igilik sahnasi programmamızın tayyorlarlığını Şinjan Güluz Biyo-Pen Texnik Çelki şirketi öz üstüge algan. Şahsat Eğiz boşluğu davalaş başkuruş çelki şirketi alaydı qollagan. Echil Dastıxan tamaq yetkizüş to'ri Şinjan Dastıxan Tor Sodi çelki şirketi alaydı talab qilgan. Programmamızın qonuniy maslahatchiligini Şinjan Bulaq advokatlik o'rni öz üstüge algan. Salam ko'rmanlar. Davlatimizning umumiy xalq igilik tiklash chaqiriqiga faol ovoz qo'shish. Shundaqla yeni davr igilik to'lqinlarida öz arzusu uchun kurash qilayotgan igilik tiklovchilarga igilik tiklash bilim savodlarini yetkazish, yuz berayotgan raqobat va fursatlar haqida o'rtoqlashishni asosiy maqsad qilgan Guluz yeni davr igilik sahnasi programmamizni ko'rishni qarshi olamiz. Men riyosatchi Jo'shqin Juma. Yeni davr igilik sahnasi programmamizning tayyorligini Şinjan Guluz Biyo-Pen Texnik Çelki şirketi öz üstüge algan. Şahsat Eğiz boşluğu davalash başkuruş çelki şirketi alaydı qollagan. Echil Dastıxan tamaq yetkizüş to'ri Şinjan Dastıxan Sodi çelki şirketi alaydı talab qilgan. Programmamızın qonuniy maslahatchiligini Şinjan Bulaq advokatlik o'rni öz üstüge algan. Yani shundaqla Sarvaz sut qatiq marojinlari programmamiz bilan alaydı hamkorlashgan. Yuqori qo'rlarga programma nomidan alaydı rahmat aytamiz. Xo'sh, unda bo'lsa, bu san programmamizdan naq maydon to'ldirgan korxonchilarimizni tanishtirib o'tsam. Şinjan Ma'rifat korxona boshqarish maslahatchilik chek shirkatining quruvchisi Mahmudjon Eli apandi qarshi olamiz. Şinjan Guluz Biyo-Pen Texnik chek shirkatining quruvchisi Ablat Yusuf apandi qarshi olamiz. Şinjan Şahsat Eğiz boşluğu davalash boshqarish chek shirkatining quruvchisi Junxua tish kasalliklari davolash jamiyatining a'zosi Qurbonjon Emin apandi qarshi olamiz. Echil Dastıxan tamaq buyurtish to'ri Şinjan Dastıxan Tor Sodi çelki şirketining tijorat bo'lim mas'uli Adiljon Bakir apandi qarshi olamiz. Şinjan No'ruzguli mablag'chilik çelki şirketining quruvchisi Abdug'ani Maqsud apandi qarshi olamiz. Abaybek guruhining lideri Anvar Abay apandi qarshi olamiz. Guangzhou Uz Ruxsar Sodi çelki şirketining quruvchisi Ruxsar Ablat xonim qarshi olamiz. Şinjan Bulaq advokatlik o'rnining kasbiy advokati Amina Tursun xonim qarshi olamiz. Qarmay Selina Pesxiki yoga markazining quruvchisi Turg'unay Turg'un xonim qarshi olamiz. Şinjan Yeay Muhit asrash Pen Texnik chek shirkatining quruvchisi Rahila Ömer xonim qarshi olamiz. Xo'sh, unda bo'lsa, bu san programmamiz yetib kelgan igilik tilgich kim oldi bilan qisqacha tanishib chiqaylik. Ay Fatem, özlerini yaşacaklar tünügün doğunu bekleştim. Kıyışmanlar dolu. Bana obdan bir yaba, apırıp çıkını peçet bir kılıbı deymen. Azadi Muhit, ilg'or uskuna, yuqori saviya, kuchlik mutaxassislar qo'shinidan tashkillangan 28 yillik davolash tajribasiga ega Shahsat Eğiz boshlig'i sizni tish azobidan to'liq xalos qiladi. Qaydarak? Tishimning og'riqchi lekkidun qo'yib etdi. Bicha. Yaxshi doktorxonaga boshlab kelibsizmi? Shahsat Eğiz boshlig'i. Meryem Mehmet, G'ulji shahri Rohat ona bola parvarish mulozimat shirkatining quruvchisi. Meryem Mehmet 2013 yildan boshlab tug'utdan keyingi kutinish kasbini o'rgangan. 2016 yili G'ulji shahar Rohat ona bola parvarish mulozimat shirkatini qurib chiqqan. Hozir shirkatda 30 nafardan ortiq muntazam tarbiyalangan parvarishkor qo'shini bor bo'lib, yangidan bo'shangan onlarni 40dan chiqarish, bovoqlar parvarishi mulozimati bilan shug'ullanib kelmoqda. Qani, olqishimiz bilan Meryem xonimni sahnimizga taklif etamiz. Marhamat. Hoş geldiniz dedi. Yaxshi tardingizmi? Barliq shu bahalığıcı ustazlar, ayna singillarimiz hammalarning mush vaqtinglar xayrli bo'lsin. Andan keyin ekran oldidagi barliq menga ishlayotgan, meni qo'llayotgan barliq shu yangi tug'utdan turgan onalar, yangi yosh dadalar, jumladan barliq shu navrlarni beqish oldida jafo chekayotgan onalar hammalarning mush vaqti xayrli bo'lsin. 2013 yildan boshlab mush kasbga otilibsiz, a? To'g'ri, yaxshi ko'rgan kasbim. Ilgari nima ishlar bilan shug'ullangansiz? Undan ilgari shahar o'rindan bir 100 necha kilometr yiroqlikdagi Kan rayonida oddiy bir ishchi. Jut G'uljidan, a? Jut G'uljidan. G'uljidan yiroqdan ham bo'lsa. Yiroqdan. Shuning bilan shu Kan rayonida ishlash jarayonida biz bir oilada ayol o'xshash ishchi bo'lsak, ikkilanib shu xizmatda. Bolalarimiz shaharlarda o'qiydi-ku, yaslilarda, maktablarda. Bolalarning o'qishda sal qiynalamiz. Unda sizlar bu Kan rayonida bo'lsanglar,
Балаларымыз башкаларның өйдә. Kim Çoğlarның өйдә. Çoğlar aldın xəbər aldın. Якымызча şu xoşunlu xolumlarның өйләргә коyımız. Demek müş balı beqiş jarayonida әмілі, қиыншылық жарияларын өткізіпсіз, бәк татқан. Şu балаларымызға өзіміз мәсул болайлы, еш болмағанда толық ортаға өткен қызым жо. Мұйым уақытла имтихан берген вақытлар. Оғлым еңі мектеп кірген вақытла дегендек. Шуның ғамды чоқым бірісіміз ваз кечіп қызметтін. Қайтып шығып, балаға қармысақ болмайды ке. Перзент ба? Нәче ешіңіз чекініп шыққандыңыз? Мен 40 ешімді. Şu бала үшін чекініп шыққан. Şu баланы оқытуш, şu жәмиетке қайтыш жариянда біріміз болсақ мы бір құрбанлық бәмсек болмайды. Тоғра. Бұл жарияндам сіз 40 ешіңізді ажырған болсыңыз, балалар тәрбиесі болдыңыз асаслығы. Шында айлыда балалар тәрбиесі болдым. Лекін яна жем тұрғым кәммеді. Өзімнің балаларын тәрбиеләш білән білі, маңа оқшашмыштақ ихтияжлық аналарының көплігін ес қылдым әмді. Баланы баққаш әмді айлыда шындақлы өтіп вақытын өткізбәсек болмайды. Şu балы мектепке кәссе, мектептен кәгіче 8 saat, 4 saat şu kütüp, şu vaqtını kütüş білән өткізішіне шықып көңілім onu mu de? Qarsam hazır ügünüş devri. Demek yüzünüzde bir izniş roy var değil mi? Andamış ügünüş, şundak özüm bir ügünüşke erismen. Lekin qaysı kesipte, qaysı yolda men yani keyinki 40 yıldan bu, keyinki hayatlarımını qandaq ötküzümen. Şu ügünüş tallığa vaqtımda men şu ana bala lağa münasibetlik bir kesiplerini. Müştərətki bir ihtiyacı Sezdim, hem torla arqılıq ügünüşünü başlap kettim. Sağlamlığının asası çoxun bir aldığını eliş, pərviş dəvirini baştan keçiriş gerek. Muşunun vaxtı, tuğuttun turgan anılardan başlansı bək yaxşılığın ibaret bir hukumni bilip yettim. Andan keyin muşu tuğuttun turgan anılarının pərviş kütünüşünü qılımen deydiken men tuğuttun turgan anı bilen billa ayadı bu vaqt balı ba. Anılar herkes tuğuttun turupla özünün kütünüş pərvişige yüzülüp ketmeydi ki. Balını birinci oran koydu kenço. Tuğuttun turgan hem de yeni boşangan balılarının mı bir yerde pərvişige cemiyetimiz ihtiyaç bek zor ki. Bununla ihtiyaç. Bunu bayqagan diken bu cehettik ügünüşümne, ügünüş kirişip kettim. Bu akla pərvişige ötüp kettim. Şununda hem de işkar ölkelerdeki nüfusluk, şu sahadaki ustazlarını özemge ustaz tutup, tor arqılık ügünüşünü başlap ettim. Aynı vakitte, hazırki ügünüş devrem aynı vakitte bizniki okşamaydı kenço. Tor dünyasını şundakla açsak kolumuzdaki telefon, şu bizge nemini ügünümen desek şunu şu zaman köstüp verdik. Bu Evzellikten paylanıp, ben öyde oturup, balam mektep kesimi öyde oturup ügünüşünü başlap ettim. Bu oyunuz hakikaten bir adamı söyündürüp durdu Muştap. Bir yaktan sırtki. Başlap etmezden, yani özünüzün kıymetini namayan kılış şundak bu. Doğru. Muş ihtiyaç, cemiyetinin bir ihtiyacını məlum derece kandırışını məqsəd qıvatsız. 2016 yıl kelgende şirketini kurup çıktınız. 2016 yıl kelgende şu 3 yıl jarayonda bir ügünüşlerini baştan keçirip, şu ana balla pərviş mülazimet şirketini kurup çıktım. Hem de kurup çıqqanlıq bilen Allah işini başlap ketkel bolmaydı ki. Hem bu şirket degen gep bir kıllık dip. Doğru. Bu bir supa. Doğru. Bunun çoğun icazet tertipleri bilen buluş gerek, mülazimet dairesi bekitiliş gerek, salahiyet bekitiliş gerek. Doğru. Bu cihetten de özünüz hazır şu tuğut pərviş cihette qandaq bir salahiyetlerini hazırladın dep qaraysız. Addi aytqanda men aldı bilen özüm bir pərvişkar boldum. Ana bala pərvişkari degan salayetken işkiden birini becirgen bilen, ügünüş bilen, ustazlarımның yol yoruq göstiriş bilen. Şu qadamni, şu şirketni yürgüzüş üçün özüm aldı bilen pərvişkarlarını öyle yetkizmenço. Bunun üçün men bu pərvişkarlarınki bir köngli, qalbi, şularning şu işlarni qilish jarayonidagi his qilganlarini men aldı bilen his qilishim kerak. Men bira bo'lmaganda bira ikki tuğutni özüm koltuqib biqib-biqishim kerak. Şunama, şunun üçün aynı vaqtda her qandaq sırtdaki ticaretlerimni to'xtatib turib, tuğut tanlab aldım. Dastlab qadamda tuğut ağa vaqtida özüm şug'ul shahar ichida ailemizga mijraq emas bo'lgan yerdan bir qizchaqning singlimizning tuğutini özüm qabul qildim. Qabul qilib, kimni o'rlashtiribsiz deganda men baray dedim. Özüm baray dedim. Hamda o qiz bilan mush ahvolim dedim. Men özümni tavlash bilan billa, men sizning tuğutungizni özüm qo'limga olay deyman fikrim degensam, o qiz maslashmadi. Shu uy kirdim. Kirganda aldı bilan shu bir oilaga kirib, mulozimatni boshlashdan burun bizning his qilganimiz bir xil boshqalarning uyiga kirib, masalan 36 kun mulozimat qilmizchi. Eshikdan kiribla bir xil kayfiyatimizda bir xil xo'rliq deymizmi, ish qilib bir o'zimizga nisbatan o'zimiz bilim saviyemizin qanchalik ekanligini bilmagandan keyin bir azroq bir kamsitilishlarga uchraganda his qildik ekanmiz. Mulozimatda tabiiy yuz berdi.
Mulozimat qilayotgandiki shu oilaning tartibiga, kayfiyatiga shular bilan ko'nishib o'zlashib, o'zimizni tunishtirib, shu uyning ishlarini qo'limizga olg'icha, ish qilib 3 kungacha shu qo'limizga o'zimiz putlashib, nima qilarimizni bilmay, xizmat tartibimizni boshlayolmaydi ekanmiz-ku. Buni his qilgandan keyin asta-asta, undan keyin men mulozimatga kirishib ketganda, balaning parvishi bizning muhim tutib qolgan ishimiz. Yeni tug'ilgan bu vaqt tug'ilib, shu 40 kun ichida, 40 ishida bizga topshirildi. Ammo shu balaning parvishida biz zodi nima ishlarni qilamiz? Biz uya kirdik. Birinchi qilgan ishimiz balani shu sap anusti bilan oziqlantirishni chuqur kapolatga ega qilish uchun tirishimiz biz o'shada yetakchilik qilamiz anaga. Masalan, hozirgi yoshlarimiz bola tug'ilgandan keyin shu anusti bilan beqishib kelganda xamlik qiladi. Har xil sabablar bor bu yerda. Endi biz parvishkorning birdan bir vazifamiz yangi tug'ilgan boboqni cho'qim ana usti bilan oziqlantirishga yetaklash. Shu tug'utdan turgan onaning kayfiyatini tanishab turib, shu onani qayil qilish. Buning bilan birga shu oilada tug'utdan turgan onaning kayfiyatini tanishish. Tug'utdan turgan onalar hozirgi zamon yoshlarimizning tug'utdan turibli bir xil kayfiyatlarini aytdi bir o'zgarishchan. Yili bir xil, yana birdamda qarsangiz bir xil. Ish qilib bir xo'shallik yo'q hozirgi yoshlarda. Yoki mush tug'utning azobimi inishki xizmat ekanligi chiqib turdi. Demak bu tug'ut parvishi bu oddiy xizmat emas. Bu haqiqiy mulozimat talab qiladigan, pesik talab qiladigan, savod talab qiladigan bir inishki bir xizmat. Hozir navbat qanchalik xodim bor? Hozirgi vaqtda 30 dan eshib qoldi. 30 dan eshib qoldi. Ayni vaqtdagi shu G'ulji shahar ishchilar ta'minlashdan kengayib, har qaysi shaharlargacha ta'minlaymiz. Hozir boshqa shaharlarga, undan sirt ichki o'lkalarga. Masalan, Shanxay, Beijing bizning bolalarimiz sirtlarda kelib qolsa, shu yerga xodim saplab beramiz. Evet, birimiz. Hozir endi bu 30 xodim bilan shu shirkatda to'xtam shakli bilan ayni vaqtda, to'g'ri so'radingiz. Shunday shakldimi hozir? Lekin ayni vaqtda boshlagan bunday ishlar yo'qdi. Bunday tushunchamiz yo'q bizning-chi. Ang nimamiz. Masalan, to'xtamlashib turib ishga mang'izish undaq men boshda hazırlayolmagan. To'g'ri, boshlashdan balkim. Keyin shu har qaysi shu qonun sohasidagilarningki maslahatlarini qabul qilib, men shu jihatda nihoyat bir ichki masalalarning borligini, mas'uliyatdan iborat bir muhim nuqtaning borligini his qilgandan keyin shu to'xtamlashib turib ishga o'rlashtirishni yo'l qo'yyapmiz. Hozir umumimizga shu shirkatning xodimlari 100% bo'lib ketmasimi, to'xtamlashib turib ishga mang'izyapmiz asal. Ondan keyin buni endi talab qilgan oila bilanmi yana bir to'xtam bo'lish kerak, to'g'ri? Bu yerda bu nihoyat inishki bir masalan, xaridor bilan shirkat o'tirisidagi to'xtam, ondan xaridor parvishkor ona bilan shirkat o'tirisidagi to'xtam, ondan keyin parvishkorlarning qilgan mulozimatlarga baho beradigan, nomer qo'yadigan baholash jadvali degandek bir necha turlar bor. Ba'zi qiliplashdi. Qiliplashdi. Lekin yana yetarli emas. Kamiyala bor bugun shu yerdagi ustozlardan men nurg'un savollarni so'rayman bugun yana. Bugun bu yerga kelishimki maqsad kamligimni to'liqlash. Bundan keyingi taraqqiyotimiz uchun sizlarning yordamlaringlarni qabul qilish. Rahmat, xush bo'ldik siz uchun. Demak, mush sahnani to'g'ri tanlabsiz deb o'ylayman. Programmamizningki shuari mush igilik safarida qiynalayotgan, uchrayotgan masalalarga javob izlayotgan arzu egillarga javob berish, o'rtaqlashish. Bugun ishini men korxonchi do'stlar, ustozlar sizningki mushu sohaga qarata o'zining to'plagan qimmatli tajribalar orasida yaxshi taklif fikrlarni bera oladi. Bo'ldi. Unda bugun mishadin bir savod elish-ku maqsad. Maqsad mening shu shirkatni texnik kengaytirish. Ehtiyoj ko'p hozir. Ta'minot yetishmayapti. Haqiqatan zo'r ehtiyoj bor. Zo'r ehtiyoj bor maslahatchi. Lekin ta'minot men 30 odam bilan qanday ta'minotni qandira olamiz? Shunami? Men hozir bilib bilmayman, do'yindan iborat bir suhbat chiqib qolibdiman. Ashballar parvishini, mashg'ulotlarni qilish jarayonida tug'utdagi ichdagi onalarning, parvishkorlarning mulozimatini da o'zim bir kirib ziyorat qilaman-chi, kuchimning yetishicha. Qadimim yetgan shaharlarda shu jarayonda nurg'un bir ehtiyojlarni his qildim. Qilgandan keyin buni qondirish uchun, andikin ehtiyojga yetarlik parvishkorlarni yetishtirish uchun yomon qiynalyapti maraz gap qilsam. To'g'ri. Bu qiyinchiligimdan bugun mishadi bir hal qilaydi. Bo'ldi. Bugun Maryam xonimniki qisqacha o'sbetlik jarayoni, bu shu tug'ut parvish sohasiga kirish muddaosini bilib o'tdik. Unda o'zi istagingizdek bugun yaxshi taklif fikrlarning o'tirishilgan ishini. Sayli sayohatda o'ngsizlik uchrab, osh qo'rsoq safarlarda yurganingizda, uyda bo'g'ingiz bilan tamoq etish absiz bo'lib qiynalganda,
xizmat aldirashligi tufaylidan yeyishni o'ylagan tamoqingizni topolmaganda echil dasturxonni istab. Nozu ne'matlar jamgohi, dasturxoningizning hamrohi, yanada echil dasturxon. Mayli siz qayerda bo'ling, biz shu yerda. Echil dasturxon abditali. İşlərinizdə asan, yollarınızı ravan qılğısı. İzdəşnami dasturxon. Şirket bilan xarida o'tirsidagi to'xtam. Endi uningdimi muhimrog'i parvishkor bilan shirkat o'tirsidagi to'xtam deb to'xtamlarimiz bor. O to'xtamlar to'rdan chiqadi ekan, chiqilpirdi ekan so'rsak. Lekin shu to'xtamlarning ichida bizning mulozimatga tushadiganini men tanishamadim. Ba'zi yerlarni qo'limizda yezib to'liqlaymiz. Bizga shu parvishkorlarga, yo'sovlarga muvofiq kelgan shu to'xtamlarni zodi qaysi o'rinlardan qanday topamiz? Bu bir. Ikkinchisi, parvishkor kam hozir. Dedim boyaman, ta'minotchi parvishkor yetishtirmayapman. Darhol qabul qilib, darhol odam saplayolmayman. Qiynalayotganim birsiga parvishkorning amaliy ahvolini mening qo'limdagi 30 dan boshqasini o'qimayman. Men parvishkordim, kinishgan batdi, men ish bersangiz deydi. Lekin men akilibla ma'qul sizga ma ish ba bering deyamayman, chunki aytki mas'uliyat menga kelib taqildi. Men tunmagan, bilmagan u kelib chiqishi, ishlash ilqi, bilim saviyasi qanchalik parvishkor u. O'qimagandan keyin men darhol to'xtamni nishamayapman. Endi mishada shu to'xtamlarning ichida qaysi xildagi to'xtamlar bor? Men parvishkor bilan zoti qanday to'xtamlashib turib, mushunda g'alati o'zim biladigan qo'limda ishki jihatlik o'rganishlarni qabul qilayotgan parvishkordan sit parvishkorni o'rlashtirishib qolsa, men qanday o'rlashtirman? Oldi bilan sizning shirkatingizga lozimlik bo'layotgan to'xtam, mendaq 3 to'xtam lozim. Birinchisi emgak to'xtami, ikkinchisi mulozimat to'xtami, uchinchisi emgak mulozimat to'xtami. Endi avay mulozimat to'xtami bilan emgak mulozimat to'xtami dedim. Buni maylilik ayrim-ayrim yishib tushundirsam, oldi bilan emgak to'xtami deyishimning sabab endi siz shirkat quribsiz. Qo'lingizda hozir 30 nafar parvishkor bor ekan. Demakmi shu shirkat qurdik, biz adam ishlatdik. Davlatimizningki shu munosabat qonun belgilamalariida cho'qim adam ishlatkichi o'rin o'zi ishlatayotgan adam bilan emgak to'xtami imzolash kerak. Bu emgak to'xtami imzolagandan keyin bu emgakchilarga biz davlatga belgilama bo'yicha topshiriq berish tegishli sug'urta deganlarni topshirib beramiz. Bu sizningki boshqurishingizda, sizningki tuzumingiz, shirkatingizning shu bo'yicha bo'ladi. Bu emgakchi endi sizningki adam ishlatish o'rnininki bir tarkibiy qismi bo'ladi. Endi ikkinchi birisi siz shu xarida bilan siz shu mulozimatni xaridalarning havolisini qabul qilgandan keyin chuqur bir parvishkor avatisiz. Bu parvishkor avatgan vaqtda siz o'zingizning shirkatga xizmatchini avatisiz. Shu xizmatchining parvish qilish xizmati jarayonida elib borgan harakati vazifa harakati hisoblanadi. Garchi bu o'zi olib borgan bo'lsa-mu, bu ishni shirkatga vakolatda olib beryotdi. Unda bo'lgandan keyin shu parvishkorningki shu o'rinda olib borgan ishidan kelib chiqqan har qanday bir oqibatga agar qonun jihatdan javobgarlikning mas'uliyatni ustiga olish tegishli bo'lib qolsa, buningga shirkat javobgar bo'ladi. Endi parvishkorda alohida qasdlik bo'lsa, u ayrim masala. Agar undaq bo'lmay qolsa, bu vazifa harakatiga qarta to'lam javobgarligi bo'lsin yoki boshqa javobgarliklar bo'lsin, shirkat ustiga oldi. Unda bo'lgandan keyin biz cho'qim shu xarida bilan sizlar shirkatning o'tirsizlar ekan, mulozimat ularga qarta mulozimat qilsizlar-ku, 40 kunlik. Mulozimat qarta to'xtamga alohida inchiki bo'lmasanglar bo'lmaydi. Endi hozir nurg'un kishilar to'xtamlarni to'rdilab tushirdi. Masalan, hamma to'xtamlar qarta to'rdim bor, lekin bu to'xtamningki eng tipik alohidaligi ikki tarafningki haqiqiy maqsad ifodasi. Siz qarshi tarafga nima ish qilib bersiz, qarshi taraf sizga nima ish qilib berdi. Sizning qanday huquqingiz bor, qarshi tarafning qanday huquqi bor. Bu ikki tarafningki haqiqiy maqsad ifodasi kelishmi bu qonunda cho'qim mundaq bo'ldi deb belgilama yo'q. Bu belgilama qaysining bo'ladi deganda ikki tarafning huquq majburiyati, bitimi qonunlik belgilamalariga uyg'un bo'lish kerak. Shunlashqa sizlar oldi bilan qoqta o to'rdagi tushagan to'xtamlarimiz endizlik to'xtam. Bu bir tarafningki
yeni bir tarafdan ma'qullığını almay turib, o'zi tuzilgan to'xtam tekrar ishlatkili bo'lgan to'xtam, endizlik to'xtam deganimiz. Bu endi sizningki qilayotgan ishingizga mos kelishini atayin. Mos kelishini atayin deganimiz nima deganda, masalan siz o'xshamagan xaridorga qarata o'xshamagan mulozimat qilasiz. Ba'zanlarniki balkim balaning oldin xabar elish mulozimati bilan shug'ullanishingiz mumkin. Ba'zanlarnikiga cho'nglarninki mulozimatini qabul qilishingiz mumkin. Unda bo'lgankin bu qiladigan xizmatning doirasida o'xshash olmaydi. Shunga bu to'xtamlarda sizlar nima ishlarni qilib bersizlar? Qarshi taraf qanday qiladi? Undanda sizlar ishni qilib bermayotgan vaqtda sizlar qanday javobgarlikni ustiga olsizlar? Qarshi taraf sizlarni taklif qildi masalan deylik, qiplam undan keyin 2 kun 3 kundan keyin sizlarni ketkizasiz, bu yerda sizlarning vaqtinglar isrof bo'ldi. Birisini uyga berib 3 kun ishlasanglar, yana birisini uyga berib 3 kun ishlasanglar, undan keyin u sizlar huquqinglar hech qanday qo'g'dalmay qolib qolsa, bu vaqt isrof bo'ladi, emgak isrof bo'ladi. Buning uchun to'xtamda nima deb tutishgan bo'lsak, shu bo'yicha bo'ladi. Şunlaşqa, to'g'ri, uni endi o'lchamlik o'zinglar yozsanglarmi, kelgusi shu taraflar o'tirsa, majra kelib chiqib qolsa, qonun jihatdan qo'g'dildigan. Abay men bir gapni dedim. Ikki tarafning haqiqiy maqsad ifodasi o'zlari men nima ish qilib berma deganlarni tutishgan bo'lish kerak, lekin bu qonunga belgilanib uygun bo'lish kerak dedi. Qonunga belgilanib uygun bo'lmay qolsa, uni biz yezib olib, ishkan to'qa degan bilan qonun belgilanib uygun bo'lmasa, u modda inovatsiz modda bo'ladi. Agar uning bu moddalari agar to'xtam qonun belgiga xilof bo'lib qolsa, bu to'xtamning o'zi butunlay inovatsiz bo'ldi. Unda avvaldan keyin inovatsiz to'xtam boshdan inovatsiz hech qaysi tarafga cheklash kuchi bo'lmaydi. Shu mening taklifim, siz ham deyim shunday bo'lib inchik chiqib yetibsiz sizning qilayotgan ishingiz. Unda avvaldan keyin mish to'xtamlarni bo'lsa muntizim kasbiy xodimlarga bir imzolab qo'yib va uni tayyor qilib qo'ysanglar, necha nusxasida uni o'rtaq ishlatsanlar bo'lgan bo'lgandan keyin shu taklifni berman. Endi mau Abay siz bir gapni dedingiz. Masalan, hozir bizning 30 nafar xizmatchimiz ehtiyoji qondiranmaydi, lekin nurg'unlar meni o'rinlashtirdi dedi. Lekin men uni qanday o'rinlashtirishni, agar o'rinlashtirib qolsam, uni bilan qanday to'xtam tuzishni bilmayman. Chunki uningki kasbiy saviyasiga men ishonmayman dedingiz. Endi buni kasbiy saviyasiga ishonmay turib, buni bilan bevos emgak to'xtam imzolasangiz, kelgusidagi huquq majburiyatda siz ziyon tortib qolasiz. Endi bu to'xtam imzolamay turib, avat aytsangiz, yana bir mas'uliyatdan siz ziyon tortib qolasiz. Ammo ishlatmaydisiz, avvalgidek odam ehtiyoji bor. Unda qanday qilib buni bilan emgak mulozimat to'xtami imzolasangiz bo'ldi. Lovu xatun. Lovu xatun. Emgak to'xtami lovdun xatun bo'ldi. Emgak mulozimat to'xtami lovu xatun bo'ldi. Endi bu ikkisining farqi qanday degan vaqtda emgak to'xtamida emgakchi sizningki odam ishlatuvchi o'rinninki bir tarkibiy qismi. Sizdan maaş elib ishlaydi. Siz adam olgandan keyin shirkatda sinoq 1 oy, 2 oy, eng ko'p bo'lganda endi to'xtam imzolaydi vaqtingizni oz ko'pligiga qarata 3 oyni eshib ketmaydigan ahvollar bo'ladi. Shu vaqtlar to'shqandan keyin siz qarshi taraf bilan cho'qim emgak to'xtam imzolaysiz. Agar emgak to'xtam imzolamasangiz, qarshi taraf nisbatan qo'sh maaş beradigan, hisob to'liqlam to'laydigan majburiyatlarni ustingizga olasiz. Undan boshqa shu emgakchininki xarakteri ishaqi siz adam ishlatish o'rindilik keladi. Mana. Endi ikkilan o'tirsida majra kelib chiqqan vaqtda emgak to'xtamida, huquqni qo'g'dashda biz emgak kesim komitetiga iltimos qilamiz. Xarakter o'xshamaydi. Endi emgak mulozimat to'xtami, bu qanday to'xtam deganda siz qarshi tarafga ma'lum bir ishni qilishni berasiz. Masalan, Abay degandek bir qitimliq qarshi tarafning uyiga berishni berasiz, shu ish tugagan vaqtda uning haqqini berasiz. Bu vaqtda ishqilan o'tirsidiki, adam ishiltish, boshqurilish munosabat emasdan, balki siz haq to'laysiz, qarshi taraf o'sha haqqa loyiq ma'lum emgakni ishni tamomlab berdi. O'tirganlik munosabat tang darajalik munosabat bo'ladi. Bu xil ahvollarda siz qarshi taraf sug'urta topshirib berish majburiyatingiz bo'lmaydi. Undan keyin o'tirganlarda majra kelib chiqqan vaqtda qarshi taraf bo'lsin huquqinglarni emgak kesim komitetiga bormaymiz, xalq sud mahkamasiga berib huquqimizni qo'g'daymiz. Endi buningda emgakchining huquqiy bir doira, keng doiralik bo'ldi. Emgak mulozimatda ish qilmaychining huquqiy emgakchiga qaraganda sal to'g'ri darajalikda bo'ladi. Endi mishi jarayonda sizlar shu emgak mulozimat to'xtamini tuzgan vaqtda, shu sizga ish qilmaymoqchi bo'lgandan keyin huquq doirasi aniq bo'lgan ahvollarda navoda qarshi taraf ishni qilish jarayonida sizda qarshi taraf qilishni xohlamagan ishni buyurgan.
siz qasddan ishni qilsa, vödüsün chiqolmaydan yoki ziyonli oqibat kelib chiqilganligini bilib turib, shu ishni buyurgan bo'lsangiz, u vaqtda sizning to'lam javobgarligingiz bo'ladi. Undaq bo'lmay ahvolasida qarshi tarafning savalligi yoki sizning savalligingiz asosan sizning to'lam javobgarligingizni munosib holda tövallatgili, azlatqili yoki qarshi taraf qasddanlik bo'lsa, siz to'lam javobgarligidan qutulib qolasiz. Ammo emgak to'xtamida boy degandek, qarshi tarafning olib borgan barliq harakati vazifa harkat. Bunda bo'lgandan keyin buningki javobgarlik namasi shirkat ustiga oldi. Siz bizning davrimizga ayollarga hem sizning yaşınızdaki xanımlarga nisbatan yaxshi ulgu bo'lib chiqdingiz deb qarayman. Rahmat. Nima uchun degan chog'da nurg'ulgan xanımlarimiz dam olish mazgili kelgan vaqtda men uzun yil ishladim, pensiyaga chiqishim, mening dam olishim bilan munosabatlik endi o'ynasam bo'ladi yoki bo'lmasa, bo'ldi bundan keyingi umrimda endi o'sha dam olishni o'tkazib o'tay deydigan az bir qismdagi xanımlarimiz yo'q emas bu. Shu ham sizningki shu bir dam olish yashingizga kelib turibmi, qaytadan igilik tiklab jamiyatning g'imini nurg'ulgan xonim qizlarningki qiyinchilik masalasini hal qilish maqsadida shu shirkatni quribsiz. Shaxsan men xush bo'ldim endi. Sizning shu 30 nafar shu mulozimat qiluvchingizningki ko'pinchisi farzandi bor xonimlarmi yoki bo'lmasa anib baqqanmi, anib baqmaganmi demak. Cho'qim 100% anib baqqanlar. Yaxshi, kasb nuqtai petqa vaqtda birinchisi shu onaningki psixikasini tushunadigan. Mushu sizning xodimlaringiz oldindan mushu oila kirgandan keyin onaning psixikasini tushungan saviyaga yetishga siz alohida kasbiy saviya bilan muomala qilishingizni tavsiya qilaman. Yana birisi bu yerda jismoniy jihatdan bu onaningki tini ojizlaydi. Demak bu psixik jihatdan, ro'y jihatdan uni yetaklagandan boshqa mush onaningki qandoq yemeklik bilan iste'mol qilish kerak. To'g'ri, ilmiy oziqlanishi. Ilmiy oziqlanish nuqtai petqa vaqtda chuqum sizningki shu mulozimat qiluvchilaringizga nisbatan birisi jismoniy jihatdan, yana birisi ro'y psixik jihatdan mushu saviyani chuqum oldi bilan mushu mulozimat qiluvchilarga nəhayət qatıq tələbini qoyub bular sındırış yapmış öğütüş gerek. Baydınız onuq mulozimat qilamiz, balani parvish qilamiz. Bu bevas odamlar qilib atgan. Mening qo'shib qo'yganim mush oilaniki muhitni qanday hisoblashtirish bu bek muhim masala. Aile muhitininki bulub pakizligi, havoning almishchanligi, temperaturaning yuqori tövalligi. Masalan, bu bevas onig'im bo'ladi, bekaroq balig'i nisbatan kichikgina derazani ichib qo'ysak, bundan chaqda 6-oyda ichib qo'ysakmi, bola zukamdab qolishi mumkin. Qishda temperaturani yuqoritib, balani to'nlab qolmaslik uchun oni qilmasak chatoq chiqadi. Demak, mana mushundaq inchki nuqtalargacha kasbiy holatda muomala qilsaqlar, biz bu jihatda biz kasb jihatdan qutimiz ota-onalarmi, bizningki bola tuqqan bolalarimizmi, bizningki farzandlarimizmi bu jihatdan xotirjamlik his qiladi deb qarayman. Endi mush parvish qilish nuqtai petqa vaqtda bu bovoqlarningki tilini tushunish hammadan bek muhim. To'g'ri. Demak, bu pen nuqtai petqa vaqtda bovoqlarning tilini tushunadigan ilm olim qachon barpo bo'lib bo'lgan. Bo'ldi. Bizning onalarimiz tarixdan tortib hozirgacha bolani o'zining tajribasiga tayanib turib baqqan. Tajribaga tayanib. Endi sizlar bu tajribani ilm fanga, fan texnikaga, fanning kuchiga tayanish kerak. Chunki hozirgi davr olim qachon yengilib ketgan, yangi davr degan kelib qoldi. To'g'ri. Shuning sizningki mas'uliyatingiz nayt ig'ir, zimingizga tushirgan, zimingizga olgan bu yuk nayt mas'uliyat ig'ir bir xizmatni tanlabsiz. Ammo bu xizmat to'limi sharafli, to'limi buyuk. Bu mulozimatni qiladigan xonim qizlarningki texnik jangvar bo'lishini umid qilaman. Nima uchun degan chaqda xalqning bolasini boqqandim. Xalqning uyiga berib mulozimat qilamdim. Bu kasb jon boqadigan kasb, yoki amal bo'lmagancha qiladigan kasb demasdan, bu bir zamonaviy bir kasb bu. Bu fan talab qiladigan, saviya talab qiladigan, iqtidor talab qiladigan, eng yuqori safa talab qiladigan bir kasb. Shunga bizning bu tepatgan pulimiz sharafli pul deb deyishga bo'ladi. Shunga g'ururimizni, vijdonimizni bu yerga qo'yib olmay, men bir kasb egisi. Men bir bu kasbni eng haqdorga yetkazib, o'rganib chiqqandan keyin mush kasb orqali bir odamningki istiqboliga, bir odamning sog'lom cho'ngishiga, bir bovoqningki jamiyat qatoriga kuch tarbiyalab, mush yetaklab chiqarilganga kuch chiqaryapman deydigan ongda bo'lib, mush mulozimat qilgan xodimlarningki ro'yi holida bir o'zgarish hosil qilsa demoqchi. Ya'ni ki mush sohada yushurin ishlaydiganlar bor. Masalan, shaxsiy. Nimishqa buni jamiyatga e'lon qilmaysiz? Nomus qilmaydi deydi. Xijil bo'ladi. Bizni oshkorlamaydi. Meningcha bu nomus qiladigan ish emas. Bu hammamiz xohlaydigan ish. Mehr muhabbatlik. Mushu jihatda ekran oldida mana shundaq xizmat qilayotgan, sayyora qilayotganlar bo'lsa, mana shundaq bizningki Maryam xonimningki xizmat o'rniga berib, yoqimsiz aloqa qilishib, tarbiyalanib chiqqandan keyin qonunliq, sistemlik ish qiladigan, ham qonunliq mulozimat to'xtamini tuzab turib, ashunday ishlagandan keyin biz mulozimat doiramiz kengaydi,
mulozimat qilg'izuvchimi xotirjam bo'ladi. Shunga bo'lsa shu ekran oldidagi yushurun mulozimat qiladigan odamlarning ish haqi tovanka, uyga kelib, yo'sov qildirma deganning o'rniga bo'moni kelib qo'yib turib, yo'sov qildiryapma degan bo'lsak, xato tushunib qolmaydi. Yo'sov ayrim. To'g'ri. Bo'mi ayrim. Bu ikkisi huquq. Shu jihatda ekran oldidagi do'stlarga, yoki shunda ehtiyoj bor yo'ldoshlarga deydigimiz, hamma narsani sistemlashgan, kasblashgan, o'lchamlashgan, qonunlashgan o'ringa berib, mulozimat qildirishingni umid qilmang. Bo'lmasa o'zimizning huquqini kichikkina pulni tejash maqsadi bilan huquqimizni qo'g'dab qololmaymiz. Hatto o'zimizningmi erishgan narsadan balkim ziyon uchrab qolishimiz mumkin. Azmi qismdagi xonim qizlarda mushu balani üstün tez arı ötediğen, ya ki özü tuğuştan kaçırgan, doktor siz tuğalaydıkesiz desime operasyaya geçirdiğen. Emniyette tətür bu atıcı. Bunu ben özüm tuğsam, benim bednimden da öktürdü. Ya ki balını ben pek uzun imtesem, ben kuvvetsizlenip, halsizlenip, oyruklap, şakal yok kalmaya dediğen nurgun hata karışlardan azı hanım kızlarda şu bir natoğru bir karaş ba. Şu sebepten bana şu Meryem edemdek. Muşunda bir pervişkarlığa, bana muşunda bir ustazlığa hakikaten nurgun hanım kızlar ihtiyaç bu atıdı. Hem de belki Müslüman değişikler mümkün aile bağınçada balın ama Allah'ın üstün baldır arvetmesi doğrusu da. Deyimiz. Çünkü atlarını bağı desek anılarını tağ deyimiz. Şunu okşaş bu anının üstünü mü? Bir kan okşasak bu bir anının kanı okşasak buludu. Kan şu. Bu cihetlerden köprek bir talim berip ideya işlep kısak. Ballar mı anının aşı bir üstüge kansa Xudu mehri qanğımla beraber dep qaraymiz şu. Mesela şu 40 gün kızımız ve balımız 40 günni çıkarınca ma ailede mehman kütüşni to'xtatib turayli degan bir teklifni berme. Lekin nurg'un anılar hamda şu ekran orqali ovozimni anglaydi. Mushuninga kelganda faqat birlik yo'q. Mesela balı tug'ilib 13 gün bo'lganda bizda ism qo'yishma. İsim qo'yish, at to'yi deb bir to'yimiz var. Bala texi shundaq ehtiyoj, parvishga ehtiyoj, ana ehtiyoj vaqtda uyda liq mehmon qaplaydi. Qarindoshlar ara tugisi mayli, hozir doira kengayib, shu bir uy varang-churung ichida o'tadi. Shuning bilan u parvishkor ana 13 kun ichida balani aran retkisagan vaqtda bir qalaymanqanchilik bo'ldi, balada yana bir xil o'zgarish. Yoki odam jiq kelgandan keyin kichik zukam tumu bo'ladi. Ve ya ki balının tazı kendiki düşüş devirlerde kendikler kanap geliş o bu seyirliklik kaytıdığan vakitlarda şundaq pervişlerge dəxil tərviz aşkıb təsir qıldığan muhit bərpa bulud da uyada. Muşununga qarta men muşu bugünkü ma programını qabul qilishimmi, mesela kelishimmi teximi köp muşu sahadaki yaşlarımızdan ve anılarının bilip qilish üçün hem de muşu sözümni yetken yergiçe yetkizmekti demekçi o. Bir gap neden oldu? Ailelik bağın çağda bizim kıldığımız işimiz ailede. Aileni tazlaş, öğleni tazlaş bilen birge şu balı perviş kılışmış işkisi birleşip kavatıdı o. Tabi şu ben bayat bunun Mahmut Cam'la ait bir enihini cevap verdim. Bir yerde öğü hizmetçilerin pervişkarının perikini çok arı yetiş gerek. Mesela böyle tohtam gibi çıktı o. Tohtam yüzü şunu izletiş gerek. Hem de şu ailedeki mesela bu 5 yıl üyne mi tazlaş gerek emez. Şu Mahmut Cam'ın degende şu anı bilen balı ba üyne. Muhitini esasda. Tazlap mesela güller suku mavi bir güzel iş. Lakin hem üyün tazlap çıksak bu hizmetçiler, üy hizmetçiler perişkarının periki bir yer yok. Gitip kaldı. Kımı tutmaya kaldı. Doğru. İşleriniz tekrar ilgili olsun. Adette bir üyege kırsanlar çokum bir adam mesele olup durdu şuna ama. Bunun da bir aydan çıkmay 30-40 gün şu durdu şuna ama. 36 gün. 36 gün toluk durdu bir adam mesele oldu. Kaytmay durdu. Bu mu yaxşı ahvalken. Muşunu terbiyeleşke texim ahmiyet bilen şikirliklerdi bulamdı o ballarını. Qısqa müddetlik kurslarga əvətibçü. Bir 5-6 günlük bulamdı uzaqlarını qıb bulanmasanız yılda az boğanda bir xizmetçiniz menin teklifim. 3-4 qıtım şunda qısqa müddetlik kurslarga qatnaşsa yaxşı netijesi yaxşılarını texim bir bütün çıkımlarını götürüp ögünüşlərə əvətsiniz. Bu şirketinizninki teraqqiyatı texmi yaxşı buludu deb o'ylayman. Bundan boshqa o'sha xizmatchilaringizga meningcha o'zingizga bir dars o'taligidek darajada shu madaniyat saviyasi yuqori bo'lgan xizmatchilarni qabul qiling. Maaşı yuqoriroq bo'lib ketsimi, mushundaqlarni qabul qilsangiz bular masalan shu to'rdan oson foydalana oladi. Bir kurslarga ishkirlarga avvatsangiz başqalarga qaraganda texmi jiqroq bir narsalarni o'rganib kelib shundan shirkatingizga texmi
başqalarga kuyinish, bilimlik odam o'ziga kuyindi, boshqalarga kuyindi. Shundan shirkatingizga avarchiliklarni yepkenmeydi. Şunlarga diqqat qilishingizni umid qilaman. Undan boshqa ishlaringiz ham texmi bir mukammal bo'lib ketsin, muntazam to'xtamay turishing tez suratning ichida. Programmaning oxirida shu shaxsat eg'iz boshliq ambulatoriyamizningki bir azroq davolanish kartasi, siz davolanish kartasi so'q qilma qabul qilsangiz, ehtiyojli bo'lsa o'zingiz yana foydalanib olsangiz bo'ladi. Rahmat. Sizning guruhingizdagi parvarishkor onalarning kasbiy saposi va kasbiy salohiyat kinishki jihatda qanday o'lcham va yetaklashlar xizmatlar bor shuni o'rtoqlashsak. Kasbiy salohiyati deganda, bayam degandek, Urumchi qizlar ma'rifi degandek maktablarda tarbiyalanib chiqqan kinishkilar bor. Masalan, Muin Xulishli degan ana bola parvarishkori degan kinishkis bor. Yani birisi sizlarniki parvarishkor mulozimat markaziga xaridor manbasini bayqash va ularning iz qo'g'lash jihati qanday aktiv planlaringiz bor? Masalan, sizni izlab kelamdi yo? Men shu do'yinga chiqib ketdim. Film ishlabchi, qisqa film, naq maydon film, o'zim yolg'iz ovozli film degandek. Shu orqali ular meni qo'shib tuvanda maslahat so'raydi va yoki parvarishkor taklif qilish o'yi borligini menga tuvandagi mening yordamchi Masalan, shaxsan oliy maktab o'qib kelgan o'zimning qizini o'zimga yordamchi qildim. U qiz yordam qiladi. Yana atrofimda yana yangi maktab bitgan ish kutib turayotgan qiz yigitlarimizdan 3-4 nafar meni shirkatimga shu shaboyibalarni to'lab turib kirib, menga mulozimat qiladi. Aqsabdagi ishlarni shular qilish birdi. Bizning Mavo Echildastixon tamoq yetkazish supimiz Mushishinjonni har qaysi o'rinlarda hamkorlashuvchilarimiz bor, mush jihatda bizma. Tug'ut ichidagi qizlarimizga tamoq yetkazib bera olamizlar. Ilmiy tamoqlarni yetkazib bera olamiz. Masalan, uzuqliq jihatda bizning masalan atganlik nashta deganga o'xshash uzuqliq tamoqlarimiz bor. Bizning iliqi parvarishkor talab taklif qilinmagan ba'zi onalar bor-ku, uyda o'tirib uzuqlanishda qiynaladi. Masalan, onalar yo'q qishida. Onalar bo'lgan taqdirdami bolaga qaramdi, onaga qaramdi, ilmiy uzuqlanishga yordam qilamdi. Ilmiy uzuqlanish bayam degandek ayrim bir bilim. Ilmiy oziqlangan vaqtida, 40dan chiqqan vaqtida qizlarimizning asli kelishi yaxshi bo'ldi, bak semirib ketmaydi. Mayli o'zining har jihatdagi ichki tashqi sog'lomligini kapolatga ega qila oladi. Masalan, sizga o'xshash shirkatlarimiz bizning shu parvarishkor taklif qilinmagan onalarga tez suratda nashtalik, tushlik tomoq deganlarni yetkazib bera olsa, hech bo'lmaganda mush Urumchi shahar ichidagi bir qism yangi bo'shangan onalar uchun jiq yordam qilgan bo'lsalar. Buni biz haram o'rlashtirib qildi. Tug'ut xonim qizlarga parvish qilish jarayonida yemeklikka qarta o'lchamli bir tamoq risolasi orqali parvish qilamizlar yoki shu an'anaviy usuldimi? Yo'q, an'anaviy usul emas. O'lchamlik shu har bir onaning tug'utdan keyingi amaliy ahvoli qarta. Ilmiy oziqlanish deymiz. Ilmiy oziqlanish degan gap shu ona tug'ut jarayonida bir jang boshdan kechirdi. Barliq ishki a'zolari hamda mening tushunganim ishki a'zolar ojizlaydi. Masalan, oshqozon, uchay hazm sistemalarini deymiz. Mush ojizlagan badanga burunqi ayni vaqtda bizning vaqtlarimizda biz bo'shinib qolsak, qo'ylarni so'ydigan, to'qi kaptalarni tayyor qildigan, deganlar birinchi, ikkinchi kundan boshlab bizni sho'rpilantirdigan. Lekin hozirgi ilmiy oziqlanishda deganda, ojiz badanga yenikdan boshlaymiz. Masalan, sayko'ktat, dalliq ziroatlarni suyuq holatda, sho'rpa, may, tuzliq, tatliq deganlarni keyinga qo'yib asta-asta to'liqlashga o'tamiz. Mana buni ilmiy oziqlanish deymiz. Qisqartib aytganda. Shunga hozirgi ilmiy oziqlantirishda qizlarimizni cho'qim yenikdan boshlaymiz. Ajiz badan yenikni qabul qila oladi. Agar kuchlik bermasak, qizlarimiz qavziyat bo'lib qolish masalasi bak og'ir. Qon besimlar o'rlab ketish, yog'liqni bevosita yog' qabul qilgan ekan. Shuning o'xshash nurg'un oqibatlar, parvarishimizning boshlanishi yenik boshlanmasa, oxirini chiqaramay qolamiz. To'g'ri, buni bak yaxshi o'rlashtirish qilibsizlar. Meningki berilgan taklifim masalan hamda ona bolaga nisbatan suv. Birinchisi suv eng muhimgi. Bunga cho'qim saplashtirilgan yumshoq suv. Mushxil o'lcham. Onun boshqa bayam deb o'tgandek, Mahmudjon ma'lum deb o'tdi.
muhiti, aile muhiti. Bunun qartamda yeni tug'ilgan buvaqlarga derizini ochib qo'ysak, albatta 6 oy mezgildimi nima qilib qoldigan shamol tegib qolgan ahvollar bo'ldi. Mushundaq ahvollar qarta oildagilar bilan havo saqlashtirish, namligini kafolatga qilish. To'g'ri, ham namligini, ham havo saqlashtirish uskunisini tavsiya qilsanglar, bu bekkelqi birinchi suvdan boshlab, masalan, suv, havo, yemeklik bu üçü birlashganda albatta eng yaxshi bo'lgan biri sog'lom oila muhiti va sog'lom buvaq muhitini to'g'ri xaridorlarimizga shakllantirgan bo'ldi. Ushurlarni yetkazib tursak, muhitning saqligiga kafolatlik. To'g'ri, to'g'ri. Bo'ldi, rahmat. Chunki hamda men suv saqlashtirish va havo saqlashtirish uskunasi kasbi bilan shug'ullanman. Undan boshqa ana tulpar markasidagi nuqut uzuqlik kasm cho'plarimiz bor-ku. Ana bolalarningki yemeklikka qarta shundaq qilib qora ochliq turdagi mahsulotlarni o'zingiz deb o'tgandek ishlatishingizga nisbatan bizningki ana tulpar nuqut uzuqlik kasm cho'plarimiz intayin mos keldi. Undan boshqa men 100 oylik sizga nuqut cho'plarimizdan ko'ngil so'g'is qilay. Rahmat, rahmat. Balani ana suti bilan beqish dedik. Hozir mushu siz 10 yil xizmat qilish jarayonida mushu hozirgi yoshlarningki balani ana sutida beqish chiq bo'lyaptimdi yoki nayfini beqish chiq bo'lyaptimdi? Mau yaqinqi 3 yildan beri mening bayqishimcha ana suti bilan oziqlantirishga kirishdi analar. 100% bo'lmasmi 70-80%. Endi mening dairamdagi men bilan aloqalashayotganlar deyman. Endi munosabatim bo'lmaganlar bilanmadim. Nima ishqa deganda men to'xtamayman shu do'yin supsi orqali ana suti bilan oziqlantirishning afzalligini so'zlab kelyapman. Buni malla emas butun dunyo so'zlayapti-da. Ana suti tarkibidagi oziqlik miqdorining bola 6 oy bo'g'icha sap ana suti bilan oziqlansa yetarli ekanligi. 300 necha xil 400 xilga yaqin, hatto 400 xildan ortiq oziqlik ilminatning shu ana sutiga mujassamlanganligidan iborat bir nuqtani biz allburun bilib yetdik. Shuning uchun hozirgi yangi davr, mushu davr yoshlarimizmi o'qigan bolalar-chi? Hammasi oliy ma'lumotli o'qigan bolalar. Ular menga qaraganda texi to'rdan izlab turib, teximi bakrak buning afzalligini bilib oldi. Shunga ana suti bilan oziqlantirishga yuzlandi. Endi 100% bo'lib ketmadi texi. Endi bir qism analar sut parashiga, endi uni nimadan nazardan saqit qilsak bo'lmaydi. Uning sut parashiga bilan oziqlantirishmi ana suti yetarli bo'lmagan ahvol ostida, ananing salomatligi yer bermagan ahvol ostida shuningga tayanmay amalimiz yo'q. 40 necha xil oziqlik ilmini bor deymiz. Yo'q, lekin shuni tangshashga, vaqti-vaqtida qarorlik holda oziqlantirishga ahamiyat bersak-chi, uning bilan oziqlanib bolalarimizni shunday sog'lom cho'ng bo'lyapti. Rahmat, siz oziqlik jihatdan so'zlab berdingiz. Men psixik jihatdan azroq ketib qo'ysam. Mushu hozir 80-yillardan keyin tug'ilgan onalarni ayt yaxshi obdan abaysiz degandek ko'p o'qigan bo'lg'achqa farzand tarbiyasiga ayt ko'ngil bo'ldi. Ammo yana bir qism hozir jamiyatimizda nurg'un bir qism bolalarni men ko'p uchirdim. Bunda bolalar qanday desangiz, haddidan ziyoda muhabbatni his qilolmaydigan. Hamda bu bolalar qaynchillikda bekrak o'zining namoyon qilyapti desangiz, boshlang'ichning yuqori yilligidan tortib 10 yosh deb qo'ysak, 10 yoshdan 16 yoshgacha bo'lgan bolalarda shu xomushlik bilan tashvish kesli nihoyatda zo'r bunday hisobda jamiyatimizda zukamga o'xshash yamrashga boshladi-ku. Odamningki ko'nglini bearam qildi. Shunlashqa endi buningki biz oilasini tashkiliga vaqtimizda har bir kelgan bola bilan men Selina markazini qurg'il 5 yil bo'lib qoldi, qarmaydi psixik markazi. Shu bolalar bilan paranglashgan vaqtimda bularning asli oilasidan masala kelib chiqdi. Asli oilasi nega berib taqishdi degan aniga berib taqishdi. Bu ani nim bo'ladi degan chaqda nurg'un analarda har xil sabablar tufaylidan bolani imitlanmaslik. Chunki mehr muhabbatni shu orqali yetkazolmaslik bo'lg'achqa bu bala cho'ng bo'lgan chaqda qandoq bo'ldi desangiz, bir turkum bolalar aroq xuma bo'ldi. Nurg'unlagan odamlar bu aroq xuma bo'ldi. Masalan, bu yoshga cho'ngroq 20 necha yoshdan 30 necha yoshgacha bo'lgan oila qurgan oilalarda erlarning ichida aroq xuma bo'lish ahvoli bir qadar og'ir bo'ldi. Bularni yoshning jatidan tashkirib kelsak, bularmi kichik vaqtida mana shunday ona bilan bo'lgan ulanish mehr muhabbatni his qilishni yetarsiz bo'lg'achqa, bular cho'ng bo'lganda botilka xuma bo'lish. Chunki kichik vaqtida onasi demamagandan botilkada sut parashiga berdi. Uni so'sga demib kunab qolgan bola bo'lgandan keyin u cho'ng bo'lganda aroq botilkaga bo'ladigan ahvol buni endi night burunqi buningdan 200 yillar burun yashagan bizning shu psixologiya sayensini psixologiyaning otasi deb nomagan shu psixolog odam shunday fikrni o'tirib qo'ygan endi. Shunga bolaninki bu vaqtida sut bilan beqilishi, ana sutini bilan beqilish intayin muhim o'rin turdi. Shunlashqa
Muşu an üstü bilen bakkan balalarmı keyin çoğun bolganda ularning psixikasida immunit kuchi bor bo'lgan bo'ladi. Nurg'un bo'lgan balalarning immunit kuchining yo'q bo'lib qolishi an üstüni yetarli holda qabul qilolmaganlik tufaylidan çoğun bo'lganda psixikasi ojiz çoğun bo'lib qolgan balalar bu yetishib chiqib qoldi. Shirkatninki 30 dan ortiq xodim bor ekan. Mush xodimlarni psixikalik jihat yetaklash olib berib baqdinglarmi? Men bilganimcha beryapman. Lekin maxsus psixikalik yetakchini taklif qilgan yerim yo'q dedi. Yetişemedim, tasvir qilay. Hamda men bilganim bo'yicha o'zim cho'qim analarning psixikalik holatini tanlash uchun sizning holatingiz yaxshi bo'lishi kerak. Parvishkorning holati nayt yaxshi bo'lmasa, u uyga kirib qiydab, nimalar qilsam rozi bo'lmasa, o ishqildim, chiqildim, vaqtim to'sh chiqib ketma desa, bu bir mas'uliyatsizlik. Hamda bu kasb bayam dedik, nayt sharaflik, mehr, muhabbatlik bir kasb bu. Buni to'g'ri tushunsa, xato tushunsa, vaqtimni o'tkazsam bo'ldi, pulimni olsam bo'ldi degan kasb. Endi bo'lsa, aktiv energiyada turib hammamiz. Mushu tilsiz bayamqi shu yangi tug'ilgan bu vaqt uchun, shu ojiz nimjon ona uchun mulozimat qilgan bo'lganki, barliq mehr muhabbatimizni berib shu uydan chiqsak shu, hozir xaridorlarimiz nayt yaxshi bo'lib ketdi. Nayt uchiq yo'ruq, mijozi yaxshi parvishkor onalar kirsa shu uyda, qanchaki cho'ng ish qilmasmi, mushu mulozimat haqqini bergandan sirt o'zining ko'ngillarini izhor qilib kelgusida texi balasının büyük toyunu kılamdı, xatmi toyunu kılamdı, aşı kindik ananızı unutup kalmaylı deyip jirak yurtlardan çağırıp ekilip mıdak merikelerini ötküzdü. Bundak analarımı, xiridalarımız mı ba? Ben şu 5-6 yıldan beri naydı çoğunkur his kıldım. Demek bir-birimizge çok mihir muhabbet yetkizip durup kısak ma kesip bizge şundak yaxşı bereketlik nam berdi. Mening deydiganim shu yoshlardagi bu ayollarning tug'utdan burunqi va tug'utdan keyingi xomishlik deb bo'ladi-ku. Shunlashqa endi bizning opalarimiz yashagan u davrlar bilan hozirgi davrlar azroq farq bo'ladi. Anandagi ma'u xonim qizlar o'z oilada undaq nayt atvalınıp çoğun boğan. Mesela hazır ana boğan analar belki 90 yıllardan keyin tug'ilgan analar bo'lishi mumkin. Ailda ya bir tal ya ikki tal nayt atvalınıp çoğun boğan. Apsının bir tal melikisi. Onun hech kim mundaq chiqilishga ya uning silkishga ya qattiqroq qarab qo'yishga bo'lmaydigan qizlar bo'lg'ashqa yo'ldishininki ma'lum sirtli xizmat qilish, u bu ishlarni qabul qilolmaydigan. Bunda vaqtlarda ularning psixikasi ma'lum darajada bundaq Dolqunsuman, egizbeslik bo'lganishqa boshqalarninkini ma'lum taraflarni oson qabul qilolmaydigan ahvollar yuz berdi. Bu jihatda ma'lum xonim qizlarni hamda bu jihatda yaxshi yetaklash kerak. Tug'utliq ayollarni aytib charchagan holda turayotgan bo'lg'ashqa immunit kuchi aytib ojiz. Uning ustiga tug'ilgan bu vaqtning immunit kuchi intayin ojiz. Adam bedende yeti çakira buludu deymiz. Tuğulgan bu vaxtınki yeti çakirası energiya çakı deydi onu. O ulu uç qala tuturdu bu vaxtlarının. Şunlaşqa bu vaxtlar intayin asallam ganran bop qılıp asalla zukam dop. Çünkü onu uç qala tuturdu. Biz işimizin çoğun buluşuğa bu energiya çaklarsa asıtlaydı. Biroq bu vaxtida uç qoğaşqa nayt işti qabul qıbaldı. Şuna öyge qalaymagan nurgun adamlar kirgan vaxtida o adamlarning adam bedende pasif energiya ve aktif energiya bor deb qaraymiz. Nurg'ulgan pasif energiyalik kimning pasif energiya adam ekanligini uqmaymiz. To'g'ri. Shu odamlar uyga kirib qolgan vaqtlarda balig'i bo'lgan ta'siri nayt zo'r bo'ldi. Shunlashqa men amal ba mush oilaga sizlarning mush parvishkor muallimlar bir ideya xizmat ishlab turib oila a'zolariga mush 40 kun to'shib ketkichi bo'lgan oraliqda sirtdan qalaymagan odam kirmaslikni faqat o'zining oila a'zolari bilan to'xtalsa 40 kundan keyin bek ko'giz kelib ketsa shu 2 oydan keyin bir kelib bir ko'rsa degan arzuyim bor. Agar mushu xonimlarni psixik jihatdan yetaklashga ehtiyojim bor deb biroq men o'zim ulgurolmay qoldim desangiz men xo'shallik bilan sizga yordam qilishni xohlayman. Rahmat. Ana bola parvish mulozimat shirkatini 2016 yil quribsiz, 8 yil bo'libdi hozir. 8 yil jarayon nurg'un issiq başını keçirib, demek kesbi aletki kelib qapsız endi. G'ayratingizga oprinada. Lekin bu kasb haqiqatan tez kasb ma'vo. Buniki qiyinlik darajasi, buni qiyin xatar darajasi intan yuqori. Buni endi xil yosh bolalarni qilolmaydigan kasb ma'vo. Mushning qarta endi biri to'xtam masalani yaxshi qilsa, yana biriga shu sizning qo'l ostingizdagi shu parvishkorlarniki kasbiy sapasini texmi yuqori ko'tarsak, eng cho'ng masala shuken. Qolgan masalalar o'z yo'lda mangada emasmi? Endi sizni bir so'rab baqsam, shu parvish qildig'uchi ona bola sizlarning shirkatlar shu to'rda to'xtam imzolamdi yoki amaliy sizlarning shirkat bir imzolamdi? Hozir mush mulozimatni qabul qilishni davri bo'lgandan keyin boshqa yurtlar shahar ichidagilar ol shahar ichida turib men bilan uchrashib turib shirkatga kelib to'xtamlashadi. Masalan, ko'p qismi yana 80% shu to'r orqali
Mesela Qashqarda turib herkes G'uljiga kelib men bilan to'xtamlashmaydi. Tor orqali. Shu Denzban nusxasini to'xtamlarning o'zaro avatishimiz. Qo'l qo'yishib, yana qaytirib qo'l qo'yib. Masalan, bir tug'utni so'zlashgan bo'lsak, 10 ming qo'y deb. Onunga oldin dengjin olamiz. 2 ming qo'y o'lchamda 20%. Dengjin atgandan keyin dengjin to'xtamidan birini tuzamiz. Dengjin xotin deymiz. Uni tuzganda Denzban nusxasi men u yoqqa bizning shirkat tamg'isi besilganni u yoqqa avatman, u yoq menga dengjin 2 ming qo'yni etib bo'lgandan keyin o'ziniki 2 ming qo'y atdim. Qalgan qismi ma'u 36 kun mulozimat to'xtaganda urildi deb menga yo'llab berdi. Demek şu to'xtamning o'zida parvish qildiruvchi olsun yoki parvish qilguvchi shirkat olsun ikki tarafning huquq majburiyati aydın bağı. Hozir şu parvish mulozimatini hozir G'ulji shaharlar emas, boshqa rayonlarda hozir qilyapmiz shundami? Shuna. Demek endi 36 kun şu bir parvishkor şu ana balda bayada turib 36 kun izchil turib mulozimat qiladi. To'g'ri. 36 kun shu yetib qolib qildi-ku shu mulozimatni. Ayrilmaydi. Endi meningki bir taklifim bor aytgan qamdan qilib. Balkim buni ham to'xtam tuzishni oldi, hamma ideya jihatlarini ham o'tkazish bo'lishi mumkin. Shundaqdimi mesela parvishkor aşı oila yetib qolgandan keyin cho'qim bir belish tegishli ishlar degandek bir qo'llanmachu. Shuni bir qarashtirib ta'minlab, manda maslahat jihatlardan degandekchu. Bu chunki ikki tarafning maslahatdan bo'ldigan ish bu. Chunki hamda parvish qildiruvchi ana taraf şirket taraf ishsiz maslashgan vaqtingizda bu eng sifatli holatda kasbiylar ilib berilgan mulozimat bu hamda. Endi sizlarning kasbinglar bak yuqori bo'lib ketib, endi qarashtirib maslash bermasa, endi bu yerda psixik jihatdan, nurg'un jihatdan ixtilof bo'lib qilib mulozimatlar joyiga voyaga yetmaydigan bo'lib qoladi. Shunga mo'shu jihatlardan imkon bor, mo'shu mulozimatni qilishni avval, endi keyingi ba'zi bir ishlarning oldini olish uchun mulozimatni qilishni avval cho'qim chek chegarasini hamma bilish tegishli ota-onalarning qanday maslash jihat tegishli shu mazmunlarni ko'proq qarashtirib ta'minlab berish. Chunki buni siz deb o'tdingiz bayatdan. Bu kasbni siz qilyapsiz. Qarashtirib uning asosiyatini tushunch yo'q. Xabar yo'q. Hozir mayli qanday kasb bo'lsak, shuni qildiruvchi qarashtirib u kasbimizdan chiq tushunchisi yo'q. Chiq tushunchisi yo'q. Hozircha mundaq bir grafini tuzib qarshi tarafga baholash jadvalidan birini avatyapman. Masalan, onaning parvishida mama turlarni qiladi. Siz bir 10 numurdan qilib menga ishki jihatda parvishkorga o'qitirmay baholab bering debchi. Mesela men shu parvishkorning bundan keyin shirkatimizda yana davomli ishlashi uchun shu xaridorning menga razmanlikka kelish kerak. To'g'ri. Baholash jadvaliga nomer qo'yib berish kerak. Mesela mundaq inchki masalalarda parvishkorning mundaq savalliklar bor-ku deb men uchur yo'llab bersa, men uni amal bor, imkon bor o'zgartirishga yuzturani hamkorlashib qilamiz. Agar o'zgartirolmagidek darajadagi evanliklar, savalliklar bo'lsa, ammo parvishkor sapdan qilib qoldi. Hazır siz degandek mazmunlarni yana texnik tafsili to'liqlasak bo'g'dak. Shuni tafsili to'liqlasak, endi chunki endi qarashtirib buni bosib bermas bo'lmaydi uni. Ham qarashtiribning hissiyati psixik jihatdan men shu bilmaganligim uchun maraqda pul berdim. Nima ish qilman degan chiqmaydi degan avval ixtilop qolgash bor. Shunga buni qilishdan avval shu mulozimatni cho'qim qarashtirib masalan har qanday bilish tegishli mazmunlar ishlar degandek bir qo'llanma bo'ldi emasmi? Shu qo'llanma berib qilish kerak-ku menimcha. Degandek ideya jihatdan oldin tayyorlab bo'lgan gap ishlarga. Maslahat jihatdan bo'lgan gap. 36 kun degan bir odam bir yerda bir 36 kun yana bir muhit kirgan gap. To'g'ri. Shunda ishildi. Demakchi. Endi shu endi sizningki mush kasbingiz qarta. Bundan keyin shu sifatli bo'lgan mulozimat kasbi yaxshi taraqqiy qiladi bu. Chunki kishilarning har qaysi jihatlardan shu turmush sifati o'sib o'tadi, ham o'ziga ko'ngil bo'lish, sog'lomlik uchun mablag' soladigan holat shakllanadi. Bu kasbningki endi kelgusi parlaq. Endi shu bayatni xizmatchilar degan gaplarni anglab chiqdim. Dunyoda numus qiladigan xizmat yo'q, lekin numus qildiradigan natija bor. Hech qanday kasb, hech qanday xizmat numus qiladigan xizmat emas. Faqat numus qilish qolsa, natija yaratilmagan xizmat numus qilsa bo'ladi. Shunga meniki mush ikroldik yoshlar deydiganim hozir xizmat hozir topmoq bektas. Hozir sizlar bek ko'p xizmat topmoq intayin tez. Endi yoshlar deydiganim mush ikroldik. Ani tez, mani tez, u bu deb qilmaydi nurg'un ishlarni. Naq natija ta'sir ishlarni qilishdi bor. To'g'ri. Hozir sizningki adam shu qilgan ishingiz ta'sir ish. Mush ta'sir ishni nurg'un qilmaydi. Natija naq mush ta'sir ish bo'ladi hozir. Sizga ta'sir tuyulgan ish bizga mi ta'sir tuyuldi? Qarashdagimi ta'sir tuyuldi? Sizga oson tuyulgan ish bizga oson tuyuldi. Demak natija ta'sir boshqa qilmagan ishni qilgan vaqtda natija chiqadigan gap. Xos yaratilgan gap. Shu iqro oldidagi shu xizmat izlayotgan masalan bayatın deb o'tdingiz, xizmatchilarningki ko'pincha vaqti to'liqsiz madaniyat seviyasi dedingiz. Endi ichki tarafda bu odatda xil yuqori madaniyat seviyasiga qiladigan xizmat ma'lum. Endi bizning yerda yuqori madaniyat seviyasi xizmatchilar ma'lum kasbni o'zining bir hissiyotida tuvan xizmat deb qaraydigan bir avval bor.
bu hissiyatni tashvish kerak hozir. Oxirida mushu hamda shirkatingizningki mush kasbingizni taxmo yaxshi bo'lishini bu kasbning haqiqatan hamda kelgusi istiqboli parlaq bo'ladi. Chunki ehtiyoj ko'p. Majoriyadan hamda xotirjam bo'lsangiz bo'ladi ma kasbniki. Chunki mulozimat kasbi cho'qim hamda bu ehtiyojlar bo'lgandan keyin cho'qim korxonaning taraqqiyoti yaxshi bo'ldi. Ishlaringizga omad tilayman. Rahmat. Mushu parvishkorlarni mushu tekshirish ilib boramsizlar. Qaysi Müşahir aileler barda emasmi? Hem de birinci olap hem de biz ballarımızı pervişkarlığa bir yerimizde emasmi? Ösüp bitiliş jarayonida çoğun bizning balımızda bakkadım sağlam boluş kerekde. Muşu pervişkarlarını hem de teşhürtüş. Mesela yıllık yoki fasillik deyinek teşhürtüş. Ayda bir teşhürse demek ki yaxshiroq demakchi har bir kirishdan burun bir tekshirish qilasiz. Men tık balılık olmadım lekin hem de mani hozirgi yoshlarning talabi mushu shu. Hem de balılık bo'lgan balasını sağlam, tıxımında yaxshi bo'lishini talab qildi emasmi, arzu qildi. Şun hem de mushu ishlarni amaliylashtiriyorsunuz ama da. Rahmat, mushu talab bor hozir. Endi siz intayin sharafli bo'lgan bir ishlarni qilibsiz, shunchaki suyundim. Hemen sizin so'raydigan savolim bo'lsa, mushu tug'utliq onlarninki mushu chechi necha kun bir juyildi, ondan keyin bolalarni necha kun bir juydi, shuni bir qarab baqsam. Ma tug'utdan turgan onalar odatda mayli operatsiya bo'lsin, o'zi bo'shangan bo'lsin, normal ahvolda 15 kunni to'shqizib yuyinsa va yoki chechini yuysa bo'ladi deymiz. Hamda bu mushu tug'utdan turgandan keyingi vaqtki oldingi bosqich 15 kun ichida chilliqun deymiz, mushuning kelayotgan mezgili. Bu vaqtda yuyinishni cheklaymiz hamda. Onaning sog'lomligi uchun. Andan keyin yuyinish vaqtimi nayt qisqa bo'lishi kerak. Suda turish vaqti 15 minutdan ishib ketmaslik kerak. Bo'lsa, birinchi kuni beshini bir yuyib, quritib etib, ikkinchi kuni kelganda badan yuyish o'sib bo'ladi. Bu savolingiz. Nima bu shu tug'utdan keyin tashuvchilik ahvollar bek ig'irchu onlarning. Meningki ham o'zbekiston doğruluk çasıpında Şinjan bozor tunca qatam ekir, baz 2 milyondan chiqroq çasıpını setib boldik. Anik mus çasıpını setayotgan 38 ming vakolatchim bor. Endi men sizga 100 kishilik çasıpını yaxshi sovg'at qilishni o'ylashdim. Bo'ldi, rahmat, rahmat. Bu vaqtlar ayay zakisini taqsa qandaq ta'siratda bo'ladi? Bu vaqtlar valaqlab keladi. Texmo maqlashib ketadi. Eng sifatli kiyinish ta'sirati bilan ta'minlashda izchil chang turib kelgan ayay a'lo sifatli palla zaksi oliy darajali materiallardan foydalanib, ilg'or texnikada tujublab yasalgan bo'lib, bu vaqtlarni har qanday ahvolda onasining quchog'iga o'xshash illiqlik va rohat holatni his qildiradi. Ayay bu vaqtlar zaksini tanlab, bolangizni xushal-xo'ram, g'amsiz, sog'lom cho'ng qiling. Ayay u vaqtlarni haqiqiy ayaydir. Ayay bu vaqtlar zaksi. Xo'sh, Marimada, bugun nihoyat yaxshi, keng kushada paranglar bo'lindi. O'ylaganimdan bak yaxshi bo'ldi bugun. Xato qadam basmabsiz-da? Yo'q, to'g'ri besibdim. Bundan keyin davomli kelib turayim kerak. Cho'qim minnatdor hissiyati bo'lyapsiz. Chunki men qilinmagan shu qiynalayotgan masalalarim mana bugungi masahibida hal bo'lyapti. Bundan keyin qaysi jihat qiynalsam, shu sing'illarimizning har qaysi korxonchilarning yordamidan To'g'ri. Ko'pning aqli ko'p deymiz. Demak, yangi davr egilik sahnasi mana shunday bir aql ombiri. Bilganimiz bo'yicha har bir korxonchi o'ziga tushliq tajriba saboqlariga, bilishkiga bugun mayli fiziki jihatdan bo'lsin, qonun jihatdan bo'lsin, korxona madaniyati jihatdan bo'lsin, insonning o'sib yetilish, uzuqlanish jihatdan bo'lsin, atrofli fikrlar o'tirishdi deb o'ylayman. Boya Abdug'ani apandi bir so'z qildi, dunyoda nomusli xizmat yo'q, nomus qildigan natija bor deb. Bugun oxirgi so'zimni mush so'z bilan xulosalagim kelyapti. Demak, biz jamiyatning ehtiyoji, insonning ehtiyoji uchun to'g'ri nishon, to'g'ri pozitsiya bilan xizmat qila olsaqlar, hech qanday nomus qiladigan xizmat yo'q. Demak, natija balkim ya undaq ya mundaq bo'lib qolishi mumkin. Lekin niyatning durustligi, jamiyatningki to'g'ri yo'nalish bo'yicha bo'lgan qanot yig'an xizmat hammasi sharaflik. Bu sababda harmay, talmay izlanishingizni yana bir qatim chin ko'ngildan umid qilaman. Shaxsat Eg'iz boshlig'i doktorxonasining ozgina ko'ngil so'g'isi bor, qabul qilgaysiz. Ishlaringiz utuqliq bo'lsin, sog'lomlik tilayman. Shundaqla shu siz shu parvish ishini qilayotgan bo'lgandan keyin oilalarda ota-onalar yana shu buvoqning eg'iz bo'shliqi, sog'lomligi, eg'iz bo'shliqi tozaligi intayin muhim. Shu jihatlarda ma'lum darslarni o'tib, bu eg'iz bo'shliqi sog'lomligiga bir ega bo'lishingizni umid qilaman. Rahmat. Agarda bu karta sizga ehtiyojsiz bo'lib qolib qolsa, sizni qo'llayotgan ayvoy degandek sanamizdek ashunaq ehtiyojlilarga bersangiz, Avrimchi shahardagi shu yana Shinxo janubiy yili
Güzel Qaşlaş Mehmanxonasining yanıga joylashgan Shahzod Eg'iz boshliqi ambulatoriyasidan foydalanasi bo'ldi. Rahmat. Rahmat sizga. Rahmat, Surxonjon doktor. Rahmat. Xo'sh, hurmatli ko'rmanlar, bugun Maryam Mammadninki G'ulji shahrida qurgan Rohat ona bola parvarish mulozimat shirkatiniki qurilish musobaqasini o'rtoqlashdik. Bugun qimmatli taklifni aymagan ustozlarga va korxonachi do'stlarga yana bir qatim chin ko'nglimdan rahmat aytaman. Do'stlar, programmamiz vaqt e'tibori bilan o'sha daxillashdi. Kelasi sal ko'rishaylik. Xayr xo'sh.